Assalomu alaykum. Efirda Rostini ayting tokshousi. Assalomu alaykum. O'z salomatligiga befarq bo'lmagan qadrli teletomoshabinlar. Albatta, insoniyat yer yuzida yashashni boshlabdiki, u bilan yondosh har doim turli kasalliklar yuradi. Ularni bartaraf etish va ulardan saqlanish esa albatta odamlarning o'z qo'lida. To'pa to'g'ri, hozir issiq kunlar hukmron, ammo sovuq kunlar kelishi bilan virusli kasalliklarning ko'payishiga ko'proq guvoh bo'lamiz va nafaqat kattalar, balki bolalarda ham mana shunday kasalliklar tez-tez uchrayotganiga ko'p bor duch kelganmiz. Bugun virusli kasalliklar, undan himoyalanish usullari va umuman mana shu kasalliklarni kelib chiqish sabablariga ham batafsil to'xtalamiz. Keling, dastlab virusli kasalliklar atamasiga ta'rif berib o'tsak, virusli kasalliklar o'zi nima? Ularni nimalar keltirib chiqarishi mumkin? O'zi yuqumli kasalliklar haqida gap ketganda virus etiologiyalar, bakteriya etiologiyalar va har xil parazitlar etiologiyalar kasalliklar bor. Demak, bugungi mavzu bevosita o'sha virusli kasalliklar haqida ekan. Viruslarning ham turlari juda ko'p. Shuning uchun ham bu viruslarni guruhlarga bo'lib, ba'zi holatlarda aytaylik gripp, paragripp haqida gapirsak, ba'zan rinovirus, reyaviruslar haqida, yoki bo'lmasa aytaylik arba viruslar haqida, yoki bo'lmasa o'sha filtrlanadigan viruslar haqida, qo'yingki o'sha RNK tutuvchi, DNK tutuvchi viruslar haqida juda ham ko'p gapiramiz. Aslini olganda viruslar bular oddiy organizmlar. Ularda hujayra yo'q. Ular o'sha aminokislotalarning ketma-ketligidan shakllangan organizm. Ular ko'payish paytida ham bo'linmaydi, tug'ilmaydi. Ular nusxa ko'chirish yo'li bilan ko'payadi. Dastlab u hujayraning ichiga kirishga, hujayraning ichida nusxa ko'chirib ko'payishga, keyin hujayrani nobud qilishi va boshqa bir hujayraga, hujayra yorilib tashqariga chiqqandan keyin boshqa bir hujayraga hujum qilish, xuddi shu jarayonni boshdan kechirish. O'zi umuman viruslar hujayraga kirishdan avval replikatsiya jarayoni kechadi. Demak, virus dastlab sog'lom hujayrani qobig'iga yopishib oladi. Sekin o'sha hujayradagi ba'zi bir aytaylik ko'rinishlarni o'ziga ko'chirib oladi. Natijada begona ekanligini his qilmaydigan darajada o'zini o'zgartirib olgandan keyin hujayra uni o'zini bir bo'lagi sifatida qaray boshlaydi va u sekingina singib hujayrani ichiga kiradi. Demak, o'zi umuman virusli kasalliklar haqida gap ketganda aksariyat holda o'sha kuz-qish mavsumida tarqaladigan virusli kasalliklar haqida gaplashamiz. Ba'zi holatlarda o'sha yoz paytida tarqaladigan viruslar, hatto mavsum bilmaydigan viruslar haqida ham mana guvoh bo'ldik. O'zingizga ma'lum, yaqinginada biz boshimizdan kechirgan o'sha pandemiyada koronavirus kasalligini dastlab o'sha kuz-qish paytlarida birmuncha ko'payib, yoz paytida kamayadi degan fikr barcha olimlar, shu soha mutaxassislarining fikrida edi. Keyinchalik qarangki, bu fikr noto'g'ri bo'lib chiqdi. Bir paytning o'zida ham yozda, ham qishda, ham xo'l, ham quruq paytida, ham kattada, ham kichikda namoyon bo'lganligi uchun demak, biz bitta narsani his qilishimiz kerak. Viruslar bizga nisbatan qulayroq sharoitda turibdi. Ular o'zgarishi bizni ta'qibimizdan qochish imkoniyati ancha keng. Shu borada unutmaslik kerak, hech qachon biron bir virus o'zi uchun boshi berk ko'chani tanlamaydi. Aytaylik, o'zini xo'jayinini to'liq o'lishini xohlamaydi. Agar u xo'jayini o'ladigan bo'lsa, demak virus ham unga qo'shilib nobud bo'lishi kerak bo'ladi. Shunday ekan, agar viruslarni paydo bo'lganiga kamida bir 50 million yil bo'lgan deb hisoblaydigan bo'lsak, demak biz uni bir tip yoki bo'lmasa tur sifatida aytaylik tasdiqlab yoki bo'lmasa kashf qilganimizga unchalik ko'p bo'lmagan bilan ko'pchilik viruslarga xos bo'lgan jihat, demak namlikni xush ko'radi, dimiqqan havoni xush ko'radi, almashmagan toza havo oqimi kirmagan joylarni xush ko'radi, nafas olish yo'llarini zararlashi, havo tomchi yo'li bilan yuqish imkoniyati, qolaversa har safar ular o'zini xo'jayinini almashtirganda kuchayib boradi, uni virulentligi
patogenligi ortib boradi. Mana shu jihatlari bilan virusli kasalliklar insoniyat bilan yonma-yon yuribdi va ba'zi holatlarda ularni jiddiy kasalliklarga, asoratlarga, hatto o'limiga ham sabab bo'lyapti. Ko'p holatlarda virusli kasalliklar bilan birgalikda infeksion kasalliklar va yuqumli kasalliklar terminlariga ham duch kelamiz. Odatda bemorlar qaysi kasallikka duch kelgan ekanman yoki qaysi bir kasallikka yo'liqqan ekanman degan anglashilmovchiliklarga borishadi. Shunga ham aniqlik kiritib o'tsak, infeksion va yuqumli kasalliklar. Demak, yuqumli deganini o'zi infeksion degan. Demak, biz hech qachon eshitmaganmiz. Men rinovirusga chalinib qopman. Arba virusga chalinib qopman, yoki masa aytaylik reya virusga chalinib qopman, paragripga chalinib qopman degan biron marotaba biron bir odamdan eshitmagansiz. Neki hadeb ham virusni aytaylik qanaqa turdagi virus ekanligini biz bilmagan holda ular chaqiradigan umum kasalliklar bor. O'tkir respirator kasalliklar guruhiga kiritib hammani bir xil aytaylik shamollagan yoki masa aytaylik shunchaki grip deb qo'yish. Shunchaki endi bu biz ko'p ishlatgan ibora bo'lganligi bois biz aksariyat holda buni asl qo'zg'atuvchisi nima ekanligiga unchalik qiziqmasdan grip bo'lib qopman, shamollab qopman, tumovlab qopman degan fikrlarni ishlatamiz. Aslini olganda infeksion degan jumlani o'zi yuquvchan degani. A u yuquvchan lik bu virusnikimi, bakteriyanikimi, parazitnikimi uni aytaylik chuqur laboratoriya tekshirishlari orqali bilish mumkin bo'ladi. Tushunarli. Hozir mana ayniqsa yoz faslida yuqumli kasalliklar soni, turi, ko'payish tezligi ham ortib bormoqda. Oshqozon ichak tizimida ayniqsa yosh bolalarda ko'p kuzatilyapti. Ularning nomlanishi qanaqa hozir? Va ba'zi hollarda eshitib qolyapmiz, farzandlarini shu basseynlarga olib borib, chiniqtirish maqsadida olib borgan ota-onalar u yerdan yangi turdagi suvchechak yuqdi. Avval suvchechakka chalingandi, lekin yangi turi ekan. Mana shu bilan biz yapmas degan fikrlarni ham aytishyapti. Bunga nima deya olasiz? Yozgi mavsumda ko'p uchraydigan virusli kasalliklar bular asosan bolalar orasida ham, kattalar orasida ham diareya keltirib chiqaruvchi virusli infeksiyalar bor va bakterial infeksiyalar bor. Ular ovqat tarkibidagi sifatsiz mahsulotlardan yoki ovqatlarni sanitar holati qanaqadir kamchiliklarga yo'l qo'yib tayyorlangandan kelib chiqadi. Diareya degani, ya'ni ko'ngil aynish, ichning suyuq ketishi bilan, tana haroratining oshishi bilan namoyon bo'ladi. Yozgi mavsumda bu kasallik haroratning balandligi va bizdagi sanitar holatlarni yetarli bo'lmaganligi tufayli kelib chiqadi. Bundan tashqari, hozirgi kunda virusli diareyalar tushunchasi bor. Virusli diareya degani havo orqali ham, chang orqali ham mahsulotlarga ma'lum bir yopishib olib, insonda kasallik keltirib chiqarishi mumkin. Bularga rotaviruslar, arboviruslar, rotavirus, noravirus, astravirus, adenovirus bular virusli diareyalarni keltirib chiqaruvchilar hisoblanadi. Bundan tashqari, haqiqatdan ham havo tomchi yo'l bilan yuquvchi, tanada toshmalar toshishi bilan kechuvchi suvchechak, ya'ni suvli toshmalar bilan kechuvchi kasallik bor. Va suvli toshmalar bilan kechuvchi va suvchechakka o'xshash, lekin asli suvchechak bo'lmagan enteroviruslar keltirib chiqaradigan kasalliklar ham bizni qabulimizga ko'p kelib turadi. Hozirgi kunda ularning ham miqdori ancha salmog'i oshib qolgan. Ular bilan kurashda preparatlar, yo'l-yo'riqlar yetarlimi? Bitta narsa qo'shimcha qilish kerak, mana hozir to'g'ri ta'kidladi shifokorimiz. Gap shundaki, o'sha bolalarda kechadigan o'sha diareya kasalliklarini salkam 50-60% viruslar bilan bog'liq bo'ladi. Hadeb ham bakteriyalar bu kasallikni kelib chiqishini asosiy sababchisi emas. Shu bois ham ilgarilar bolalar orasida uchraydigan o'lim holatlarining aksariyat qismi o'sha bevosita viruslik kasalliklar, rotavirus bilan bog'liq bo'lgan. Shuning uchun ham O'zbekiston Respublikasida rotavirusga qarshi emlash tatbiq etilgan. Endilikda bolalarimiz rotavirusga qarshi emlanadi. Shu bois ham bizi bolalarimiz orasida o'sha rotavirus kasalliklari bilan kasallanish ko'rsatkichlari qariyb 40-50% ga kamaygan. O'lim ko'rsatkichi ham kamaygan. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, biz o'sha amaliyotda qo'llayotgan rotavirusga qarshi vaksinamiz samara beryapti va biz aytaylik uni samarasini kundalik hayotimizda
ko'rib turibmiz va undan hammamiz manfaatdormiz. Bilasizmi, hozir ayniqsa chaqaloqlarda, kichik yoshdagi, juda kichik yoshdagi bolalarda qizamiq ham avj oldi. Bahor faslida buni ko'p kuzatdik, qishda ham kuzatdik. Ancha yillardan beri qizamiqqa duch kelinayotgani yo'q edi. Nima uchun mana shu kabi davo choralari yoki profilaktika choralari ko'rilishiga qaramay u O'zbekistonga qadar kirib keldi? Ko'k yo'tal ham, masalan. Bu savolga men javob beray. Aytmoqchimanki, o'zi qizamiqqa qarshi emlash bizning milliy kalendarimizda bor. Farzandlarimiz 12 oylik bo'lganida va 1 yoshlik bo'lganida, ya'ni 1 yoshga 6 yoshlik bo'lganida biz bu kasallikka qarshi emlaymiz. Kasallikdan keyin turg'un, agar kimdir kasallangan bo'lsa, turg'un umrini oxirigacha yetadigan immunitet paydo bo'ladi. Emlashdan keyin ham turg'un immunitet shakllanadi. Lekin borib-borib o'sha emlanganlar orasida aytaylik, vaksinadan keyin hosil qilingan immunitet tarangligini birmuncha susayishi kuzatilishi mumkin. Demak, biz agar 1 yoshgacha nima uchun emlamaymiz deydigan bo'lsak, 1 yoshgacha bolalarimizda onalaridan o'tgan immunitet ishlash kerak. Onasi emlangan bo'lsa, onasidan o'tgan immunitet ishlash kerak, bolasini 1 yoshgacha himoya qilib berish kerak. Demak, agar bizni hozir farzandlarimiz orasida, nevaralarimiz orasida 1 yoshga yetmagan bolalar kasal bo'layotgan bo'lsa, demak, bu yerda biz aybni onalardan qidiraylik. Onalar emlanmagan bo'lishi yo erta bolasini ko'krak suti bilan oziqlantirishni to'xtatgani bilan bog'lash mumkin. Negaki, farzandlarga vaqtida aytaylik, o'sha 2 yoshgacha ona ko'krak suti bilan farzandlarini boqadigan bo'lsa, onadagi immunitet tizimli ravishda bolani 1 yilgacha, ya'ni o'sha qizamiqqa qarshi emlangunga qadar qizamiqdan himoya qilib beradi. Endi buni qarangki, odamlarimiz migratsiya jarayoniga ancha ko'p jalb qilingan. Kichik-kichik farzandlarimiz bilan qo'shni davlatlarga borib, uzoq xorijiy davlatlarga borib bir muddat yashab kelayotgan odamlar bor. Demak, har bitta davlatning milliy kalendarida o'z aholisini emlash nazarda tutiladi. Demak, o'sha aholi kontingenti emlash kerak bo'lgan vaqtida emlanmagan. Yoki bo'lsa qandaydir aytaylik, xususiy tibbiyot muassasasimi yo davlat tibbiyot muassasasini bir shifokoridan emlashga moneligi bor degan aytaylik bir ruxsat olgan yo cheklov olgan. Yana bir jihati emlash oralig'ini buzgan yo kechikib emlangan yoki bo'lsa hatto shunaqa biz holatlarni kuzatdikki, emlanmasdan turib o'sha o'rta tibbiyot xodim bilan aytaylik til biriktirgan holda emlandi deb yozib qo'yilgan holatlarni ham kuzatyapmiz. Endi qizamiq to'g'ri ta'kidladi, juda ham yuquvchan. Gripp kasalligiga nisbatan 9 barobar yuqori yuquvchanlikka ega bo'lgan, juda jiddiy asoratlar bilan, hatto o'lim ko'rsatkichlar, o'limgacha olib keladigan miyani yallig'lanishi bilan kechadigan asoratlar bilan kechadigan kasallik. Demak, biz farzandlarimizni shu kasallikdan himoya qilish uchun respublika hukumatı vaziyatni e'tiborga olib 3 million doza qizamiqqa qarshi vaksinaga mablag' ajratdi va biz emlanganlikdan qat'iy nazar 6 oydan yuqori 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni hammasini qaytadan emlab chiqdik. Tozalash emlashi nuqtai nazardan. Shunda ham u yoki bu bahonani yo diniy nuqtai nazardan yoki bo'lmasa yana bir narsalarni bahona qilib emlanmaslikka urinish holatlari ham bo'layapti. Demak, biz qachonki shunday imkoniyat bo'la turib, emlanmasdan ertaga bolamizni xavf ostiga qo'yadigan bo'lsak, demak, bu aytaylik, epidemik jarayon avj olgandan keyin kimda immunitet taranglikligi past bo'lsa, ular ham sekin-sekin epidemik jarayon bilan qamrab ketaveriladi. Shu nuqtai nazardan biz ancha hushyor bo'lishimiz va tibbiyotimiz, davlatimiz bergan imkoniyatdan to'g'ri foydalanishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. O'lim bilan tugigan yosh bolalarning holati ko'paygan menimcha. Bu bo'yicha ko'rsatkichlar qanday hozir O'zbekistonda? Endi bilasizmi, kasallanish ko'rsatkichi o'tgan yili dekabr oyidan boshlab O'zbekistonda avj ola boshladi. Demak, avj ola boshladi. Ba'zi yillarda
O'zbekistonda bir yilda bitta, ikkita kasallik qayd etilardi. Ammo o'tgan yili ko'paydi, to'g'rimi? Albatta, ko'paydi. Demak, dastlab emlanmagan, kasallikni yuqtirgan o'zimizni bolalarimiz orqali kasallik chetdan kirib keldi. Keyin bizdagi emlanmagan aholi u epidemik jarayonga jalb qilindi. O'lim holatlari qayd etildi. Uni sanog'ini aytib o'tirish shart emas. Lekin eng asosiysi kimdir o'z farzandini yo'qotdi. Kimdir hozir afsus chekib o'tirgandir shu emlanmaganligi yo vaqtida emlatmaganligi uchun. Aytmoqchimanki, kasallik avj oldi. Qachonki biz o'sha 3 million doza vaksinani ishlatganimizdan keyin hozir endi kasallik ko'rsatkichi yana qaytadan joyiga tusha boshladi. Bundan ko'rinib turibdiki, ba'zi bir yuqumli kasallikni tibbiyotda boshqariluvchi yuqumli kasallik deydi. Nima uchun boshqariluvchi? Emlash orqali ularni jilovini ushlab turish mumkin. Shuning uchun ham boshqariluvchi deyiladi. Qizamiq aynan boshqariluvchi yuqumli kasalliklar sirasiga kiradi. Bilasizmi, bir paytlar qizamiqdan minglab, 10 minglab, millionlab odamlar nobud bo'lgan. Qizamiqning vaksinasi paydo bo'lgunga qadar, masalan, hozir O'zbekistonda u 60 yildan beri ishlatib kelinayotgan bo'lsa, unga qadar hatto aholida shunday bir fikr yurgan. Qizamiqda tirikligingda kasal bo'lmasang, nargi dunyoda ham kasal bo'lishing mumkin degan. Demak, bu kasallik qariyb har bitta xonadonga kirib, yo'q deganda bitta ikkita bolasini yostig'ini quritib chiqib ketgan. Demak, biz bu kabi holatlarni hozir kuzatilmayotganligini, tibbiyotning imkoniyati paydo bo'layotganligini, hatto qizamiq yuqsa ham davolash protokollari, dori-darmonlar, mutaxassislar borligidan biz hozirgi holatni kuzatyapmiz. Aks holda aytaylik, hammamizni sarosimaga solgan oddiy bir koronavirusni eslab ko'raylik. Demak, biz bosh oyog'ini topolmay qoluvdik. Bundan buyog'iga ham tibbiyotda imkoniyat bormi? Undan foydalanish maqsadga muvofiq. Bundan tashqari, yon atrofda ayniqsa ko'k yo'tal ham ko'paydi. Hattoki o'zimiz guvoh bo'lganimiz 3 oylik chaqaloqda ham ushbu kasallik qayd etildi. Ko'k yo'talning o'zi kelib chiqish sabablari nima? U qanday yo'llar bilan yuqadi? Qanday asoratlar qoldirishi mumkin? Sizdan javob eshitsak, marhamat. Marhamat. Ko'k yo'tal kasalligi asosan havo tomchi orqali yuqadigan bakterial kasallik hisoblanadi. Buni virus emas, bakteriya qo'zg'atadi. Bo'g'ilib, xurishsimon yo'talga, ko'karishlarga olib keluvchi kasallik hisoblanadi. Yosh bolalarda uchragani sababi bular vaqtida, buning hammasi vaksina, to есть vaksina emlanmaganligi to'g'ri keladi. Ko'pchilik emlanmaydi. Bizda hozir masalan anaqa poliklinikamizda 2 oylikdan boshlab pentavalent vaksinasi qilinadi. O'shaning ichida ko'k yo'talga qarshi vaksinasi ham bor. Ko'pchilik bu privkani olishmaydi. O'shani hisobiga ham o'sha ko'k yo'tal kasalligi bilan chalinadi. Pristup shaklidagi yo'tal bilan kechadigan asosan yosh bolalarda uchraydigan kasallik. Lekin kattalarda ham uchrashi mumkin. Farzandlar, bu kasallikka qarshi yosh bolalarimiz 2-3 oy, 4 oyligida bu kasallikka qarshi emlanadi. Demak, aytmoqchimizki, emlash orqali u kasallikdan himoyalanish mumkin. Hozirgina mana qizimiz aytgan, ko'pchilik emlanmayapti degan narsani, aytaylik, hamma yoppasiga emlanishdan bosh tortayapti degan fikr bilan qabul qilmaslik kerak-da. Demak, emlash uchun vaksina bor. Vaksina sifatli. Xalqaro andozalarga javob beradigan vaksinalar O'zbekistonga olib kelinadi. Biz 13 turdagi yuqumli kasallikka qarshi tekinga emlaymiz. Buning uchun bir yilda 220 milliard so'm mablag' sarflanadi. Bu budjetdan ajratiladi. 100% o'zimiz xarid qilamiz, faqat UNICEF'ni ko'magida xarid qilamiz, ma'lum bir imtiyozlar bo'lganligi uchun. Demak, ko'k yo'tal kasalligini tasavvur qiling, tinimsiz yo'talish orqali o'pkada ichidagi hamma havoni tashqariga chiqarib yuboraylik, qaytib bir nafas olishda uni to'ldirib bo'la olmaydi. Shu nuqtai nazardan o'sha o'pkada keskin havo yetishmasligi, havo yetishmaslik natijasida aytaylik, bolani hushidan ketishi, bir talvasaga tushish holatlari. Qolaversa, keyin o'pkani aytaylik, ishlash jarayoni aytaylik, ravon bo'lmagandan keyin, demak, vaqtida u kislorodni qabul qilib,
vaqtida organizmdagi karbonat angidritni tashqariga chiqarmayapti. Demak, o'pkani asosiy vazifasi kislorodni qabul qilib, oksigemoglobin hosil qilib, qondagi karbonat angidritlarni olib, karboksigemoglobin hosil qilib, tashqariga chiqarib yuborish. Demak, mana shu vazifalar to'liqonda bajarilmagandan keyin, demak, organizmda o'sha modda almashinuvi, ya'ni to'qimalarni kislorod bilan to'yinish bilan bog'liq har qanaqa turdagi asoratlar bo'lishi mumkin. Ba'zi holatlarda hozirgina qizimiz aytganlaridek, ko'klish bilan bog'liq miyada aytaylik o'zgarishlar, ba'zi bir holatlarda bir jiddiy aytaylik ensefalit shaklidagi asoratlar ham kuzatilish ehtimoli yo'q emas. Shuning uchun aslida bu kasallik to'liq davolab yuborish mumkin bo'lgan kasalliklar sirasiga kiradi va o'lim ko'rsatkichi unchalik yuqori emas. Lekin asoratlar borligi nuqtai nazardan emlash koridoriga bu kasallikka qarshi emlash kiritildi. Asosiy sababi har doim ham qo'zg'atuvchi faqat bronxlarni va o'pkani zararlamaydi. O'pkada bronxlarda joylashib olgandan keyin ko'p miqdorda zahar ishlab chiqaradi. Buni toksin deb ataymiz. Toksin borib markaziy zararlaydi va bosh miyadagi yo'tal markazini kuchli qo'zg'atadi. Shuni hisobiga bemorlarimiz, o'sha bolalar asosan juda kuchli yo'tal xurujini namoyon bo'ladi. Bu yo'tal xuruji vaqtida bemorlarda bosh miyasida bosim oshib ketadi. Qusib yuborishi ham mumkin. Ko'zlarida qon tomirlari kengayib, hatto yorilib qon quyishlar paydo bo'lishi mumkin. Burnidan qon ketishlari paydo bo'lishi mumkin. Ko'karib ketadi. Shuning uchun ham ko'k yo'tal deyiladi. Havo yetmaganligi hisobiga. Asab tizimigacha ta'sir qilishi mumkin. Nerv asab tizimida kuchli o'zgarishlar keltirib chiqariladi. Shuning uchun ham buni davolashi va reabilitatsiyasi uzoq davom etadi. Bosh miyasiga qo'shimcha nevrologik foydali bo'lgan dori preparatlarini tavsiya qilamiz biz. Bosh miyada qon aylanishini yaxshilovchi, markaziy yo'talni bloklovchi dorilar, bundan tashqari yana boshdagi ma'lum bir nerv tolalarini tiklanishi uchun kerakli bo'lgan vitamin minerallarni qo'shib uzoq davom ettiramiz. Chunki kasallikni xuruj davrini o'zi 1 oydan 2 oygacha cho'zilishi mumkin. Uni reabilitatsiyasi ham 4 haftadan 8 haftagacha davom etishi mumkin. Shuning uchun ba'zi bir ota-onalar bolam tuzalmayapti, har xil doktorlarga murojaat qildik. Yo'q, har bir kasallikni o'zini ma'lum bir vaqti bor. O'sha vaqt oralig'ida shu kunini o'tkazgandan keyingina bemor to'liq tiklanib, to'liq sog'ayishi mumkin bo'ladi. To'liq tiklangach, unda asoratlar kuzatilmaydimi shunda? Asoratlar keyinchalik uni bronxitga, yo'talga bo'lgan qandaydir allergik fon saqlanishi mumkin. U ham sekin-asta reabilitatsiya qilinib, 1-2 yildan keyin to'liq hech qanday asoratlarsiz tuzalishiga olib keladi. Menda bitta qo'shimcha bor. Bizga virusologiya klinikamizga, diareya bo'limimizga bemor kelgan. Ich ketishi bilan endi epidanamnizlarimiz yiqqanimizda aytibdi, qizamiqam bo'ldim. Farzandim qizamiq o'tkazdi, ko'k yo'tal o'tkazdi. Deyapti. Keyin so'rasak, hech qanaqa prevka olmagan. Bizda ham masalan yotdi, davolandi, juda uzoq muddat yotdi. Axlatni PCR tekshirganimizda ham rotavirus chiqdi, ham zinsiriya chiqdi. O'shanga hamma narsa bu prevkaga bog'liq. Emlashni nimaga olmaysizlarsa, xo'jayinim ruxsat bermaydi. Mana shunaqa deyshadi. Ko'pchilik o'zidan o'zi emlashni xohlashmaydi. O'zidan o'zi diniy tomonlama o'ylayman. Yo, mumkin, yo, prevka olmaymiz dedi. Shuncha kasallik boshdan o'tkazdi-ku farzandingiz, desak ham yo'q dedi, bu xudodan dedi. Mana bizani tuman epidemiologiya bo'limi tomonidan har bitta hozir mana bir 20 kundan keyin o'quv boshlanadi. Har bitta maktablarimiz yangi o'quv yili. Hozirgi paytda shu tuman ta'lim vazirliklariga, boshqarmalarga, bo'limlarga xat chiqaryapmiz. Nima sababdan? Mana shu 1 sinfga chiqadigan bolalarni albatta shu emlanishga qarshi forma 63, ya'ni emlanganlik to'g'risidagi pasporti desak ham bo'ladi. Mana shunga asoslanib qabul qilinishi va albatta bizada yana bitta mana shu kasalliklardan gepatit A kasalligimiz ham bor. Mana shu maktabga chiqayotgan bolalarni albatta shu gepatit A ga emlanganlik bo'yicha ham nazoratini olishini
nazoratini olishini talab qilamiz va albatta bu kasallikka ham emlansa 14 yil mobaynida mana shu kasallikdan bolani himoyalanishi to'g'risida ma'lumot berilyapti va bu mana shu berilayotgan ma'lumotlardan har bitta ota-ona bilan har bitta mahallaga chiqib to'g'ri aytyapti mana hozir hamkasblarimiz kasallik emlanganligi bu emlanmagan deyapti ayrim ota-onalarimizda emlanish to'g'risidagi ma'lumot yo'q o'shaning uchun har bitta mahalla maktab bog'chalarga chiqib biz ota-onalar bilan suhbat qilamiz bu kasallikni asoratini ko'proq urg'u beramiz mana shu kasallikni asoratini urg'usini eshitgandan keyin kasallik to'g'risidagi asoratini bilgandan keyin o'sha har bitta ota-onalarda emlanish kerak degan xulosaga kelinadi va bizani mana shu san targ'ibotlardan keyin tushuntirishlardan keyin emlashlari natijasini ko'ryapmiz asosan virusli mavzu virusli kasalliklar haqida ketayotgan ekan bizada butun dunyoda gemokontak viruslar bor bu ya'ni qon orqali yuquvchi bular asosan gepatit b c delta va y shakllari kiradi uy infeksiyasi mana ko'pchilik viruslarni hozir yurtimizda o'sha vaksina orqali yoki o'sha emlash orqali bu kasalliklarni jilovlab bo'lgandi gemokontak infeksiyalarni jilovlash imkoni qiyin masalan faqat gepatit b infeksiyasiga hozircha vaksina ishlab chiqildi uy infeksiyasiga gepatit c delta y gepatit e infeksiyalarga hozirgi kungacha vaksina to'liq ishlab chiqilmagan ustida ish jarayoni olib borilyapti lekin bu infeksiyalar bu viruslar o'sha yuqish yo'llari asosan gemokontak bo'lgandan keyin bularni o'sha butun umrli masalan uy infeksiyasi butun umrli infeksiya hisoblanadi bularni butun umr to'liq davolash imkoni yo'q o'shaning uchun bularni faqat birdan bir yo'llari o'sha profilaktika holatlari bularni davosi to'liq davolash imkoni bo'lmagandan keyin bularni davolash birdan bir imkoni profilaktikada profilaktika shu sanitar gigiyena qoidalariga amal qilish o'sha tibbiyot muassasalariga murojaat qilganda o'zi asosan yuqish yo'llari uch xil parenteral deydi ya'ni o'sha teri butunligini buzuvchi sanchiluvchi nostril instrumentlar orqali yuqishi mumkin gemokontak infeksiyalar gepatit b c даже delta ham o'sha yo'l orqali yuqishi mumkin uy infeksiyasi ikkinchi yuqish yo'li onadan bolaga ya'ni iminli uy infeksiyasi bilan kasallangan onadan bolaga uchinchisi himoyalanmagan betartib jinsiy aloqa orqali xo'p shunaqa yo'llardan saqlangan holatlarda uy infeksiyasi yoki gepatitlarni ham yuqishlarni o'sha yo'llar orqali himoyalangan yo'llar orqali yuqishni oldini olib bu davolash imkonidan ko'ra qulayroq bo'ladi asosan yana bir savol bor bu hali to'xtalmadik qon so'rar hasharotlar orqali yuqadigan kasalliklar bitdan chivin burga kana skeptopar kabi kasalliklardan bu qanday oqibatlarga olib keladi yechimi qanday sabablari marhamat bizni mintaqamizda cho'l hududlari tog' hududlari ko'p bu hududlarda keltirib chiqaradigan biz o'sha hasharotlar bo'g'imoyoqlilarni chaqish orqali ya'ni transmissiv yo'l bilan yuquvchi infeksiyalar borligini unutmasligimiz kerak juda xavfli infeksiyalarimiz ham bor kanalar chaqishi orqali kanallardan yuqadigan qrim kongo gemoragik istmasi degan bizda o'ta xavfli karantin infeksiyasi bor bu o'sha mavsumiy ya'ni erta bahor oylarida ya'ni kanallarni harakatga kelgandan keyin kuzatiladigan juda xavfli kasallik uni oldini olishni choralari har doim mavsum oldi tayyorgarlik chora tadbirlar sifatida tashkil qilinadi kanallardan profilaktik tadbirlar kanallarni o'ldirishda qo'l bilan o'ldirmaslik chorvalar bilan ishlov berish veterinariya xizmatida cho'ponlar qassoblar teri oluvchilar chunki qirqim degan tushuncha bor cho'lda har doim issiq fasl oldi qo'ylarda qirqim kuzatiladi shu vaqtlarda yuqishini oldini olish uchun maxsus perchatkalardan kiyish maxsus asbob anjomlardan foydalanish zararsizlantiruvchi moddalardan foydalanish tushuntiriladi kasallikni erta belgilari mobodo yuqqan taqdirda ham erta belgilari paydo bo'lishi bilan shifokorga yuqumli kasalliklar shifokoriga murojaat qilish tavsiya qilinadi bundan tashqari transmissiv yuqadigan kasalliklar orasida bitlardan kelib chiqadigan kasalliklar ham bor bular riketsiyalar borrelialar keltirib chiqaradigan kasalliklar bor ular epidemik toshmali tif endemik toshmali tif degan kasalliklarga sababchi bo'ladi bu kasalliklarning oldini olishning eng asosiy yo'li o'sha pedikulyoz deymiz bitlarga qarshi kurash bizni klinikamizni qabul bo'limlarida har doim qabul qilinayotgan bemorlarni to'liq tekshiruvdan o'tkaziladi ya'ni ularni sochlari terisi tuklari butun tanasida qandaydir
parazitlar, ya'ni o'sha biz tashqi parazitlar deydigan bitlar, burgalar yoki shunga o'xshash nimalardan to'liq tozalangan holatda, parazitlardan to'liq tozalangan holatdagina qabul qilinadi. Bu saralash qabul bo'limlarida amalga oshiriladi. Shu orqali biz kasalxona ichida bu kasalliklarni ko'payib ketishini oldini olamiz. Kanallar orqali yuqadigan gemoragik isitma haqida bir ikki og'iz gap. Qirim Kongo gemoragik isitmasi bizga hududimizga xos bo'lgan tabiiy o'choqli kasallik. Demak, bu o'sha hozirgina ta'kidlangandek, kanallar uyg'onish davri aprel oyi. Demak, ular qaytadan uyquga ketish davri sentyabr oylariga, uni oxirlariga borib, ob-havo harorati salqinlagandan keyin kanallar 40 santimetrgacha chuqurlikka kirib, u yerda qishlaydi. Demak, ular o'sha bahor paytida, ayniqsa o'sha qo'ylarning yungini qirqayotgan paytda jarohatlar tufayli o'sha qirqish jarayonida bexosdan o'sha kanallarni ham kesib yuborish ehtimoli bor. Demak, o'sha ularni qonida gemoragik viruslar, arboviruslar bo'ladigan bo'lsa, ular odamlarga yuqishi mumkin. Odamlarga yuqishi qanday kechadi? Demak, chaqqanida va bexosda jarohatdan keyin hamda shifoxona ich sharoitida ham bu kasallik yuqishi mumkin. Agar shifoxonaga uni boshqa tashxis bilan yotqizadigan bo'lsa, nafaqat u yerda yotgan bemorlarga, balki tibbiyot xodimlariga ham yuqish ehtimoli bor. Dunyoda gemoragik isitma tufayli nazarimda hozirga qadar o'sha gemoragik isitma aniqlangan shu paytga qadar salkam 4,5 million tibbiyot xodimi bevosita o'sha kasallik tufayli vafot etgan. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, tibbiyot xodimlari ham bevosita muolajani amalga oshirish paytida kasallikni yuqtirib olishi mumkin. Yana bir kasallik, aytaylik, burgalar orqali yuqadigan o'lat kasalligi bor. Demak, o'lat kasalligini tabiiy o'choqlari O'zbekiston hududida ham bor. Lekin bemorlarda bu kasallik qayd etilmaganligi bilan biz muntazam cho'l hududlarida o'sha o'latga qarshi tizim soha vakillari tomonidan monitoring qilib boramiz. Ularni aytaylik, kemiruvchilarni o'rganamiz, tuyalarni o'rganamiz, ulardagi ektoparazitlarni o'rganamiz. Asosiy maqsad vaziyatni qarab turishga harakat qilinadi. Aytmoqchimanki, gemoragik isitma aksariyat holda 70-80% gacha o'lim bilan tugash ehtimoli bor kasallik. Shuning uchun ham O'zbekiston sharoitida ushbu kasallikka chalinib sog'aygan odamlarni biz doim immunitet darajasini o'rganib turamiz va ularni bazasini yaratganmiz. Demak, kasallikdan sog'aygan odamni qonini quyish orqali yo qon preparatlarini quyish orqali bemorlarni qutqarib qolish imkoniyati ortadi. Shuning nuqtai nazaridan biz respublikada bu bazani yaratib qo'yganmiz. Aytmoqchimanki, biz qachonki o'sha kanallarga qarshi kurash tizimida ehtiyotsizlik qilsak, qo'limiz bilan ezib o'ldirsak, qo'limiz bilan aytaylik kanallarni o'sha qoramollarda, kichik shoxlamollardagi kanallarni terishni odat qiladigan bo'lsak, kasallikni yuqib qolish ehtimoli bor. Mabodo o'sha kanallar chaqqan holatlar bo'lganda ham darhol tibbiyot xodimiga murojaat qilib, kana chaqqanligini aytish kerak. Kana degan narsa shunaqaki, u bitta chaqib burgada yana sakrab qochib ketmaydi. Kana o'zi to'ygingacha o'sha chaqqan joyini tishlagan holda turadi. Demak, uni his qilmaslik, sezmaslik qariyb mumkin emas. Agar yosh bola bo'lsagina biz uni aytaylik, bola sezmay qolishi mumkin. Kattalar uni darhol sezadi. Buni ham albatta bir e'tirof etish kerak bo'ladi. Yana bir jihat, men shu virusli kasalliklar haqida gapirilganda aytib o'tmoqchi bo'lgan bir narsam bor edi. Respublikada bir yilda salkam 70 ming odam it yo boshqa hayvonlar tishlashi, so'laklashi, tirnashi oqibatida jarohatlanadi yoki bo'lmasa murojaat qiladi. Juda katta raqam. Lekin ming afsuski, aksariyat holda 80%dan yuqori holatda o'zimiz uyimizda boqayotgan itlarni tishlaganini, uyimizda boqqan itlarni so'raklagani yo tirnaganiga guvoh bo'lyapmiz. Demak, biz it boqish tartibiga umuman rioya qilmaymiz. Demak, u kasallik agar mabodo quturgan it tishlaydigan bo'lsa, quturish kasalligi 100% o'lim bilan tugaydigan kasallik. Demak, unga qarshi chora yo'q.
Fakat o'sha tishlangan, so'laklangan, tirnalgan paytdagina darhol murojaat qilinsa va unga shartli yoki bo'lmasa shartsiz emlash kursi tayinlanadigan bo'lsa, demak buning uchun alohida vaksinalar bor. Bu faqat epidemik ko'rsatma asosida emlanadi, ular kalendarga kiritilmagan. Shuni agar emlashni vaqtida amalga oshiradigan bo'lsak, demak hatto quturgan, it tishlagan taqdirda ham virusni bosh miyagacha yetib borishiga yo'l qo'ymasligimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu kabi holatlarni biz ayniqsa ko'p kuzatyapmiz. Biz hamma uyda boqayotgan itlarimizni bo'sh qo'yib qo'yganmiz. Ko'pincha uni aytaylik, boshqalarning itini aytaylik, jig'iga tegib, ularni aytaylik, shu qandaydir bezovta qilishga o'zimizga odat qilganmiz. Mana shu narsalarni hammasini aytaylik, xalqimiz bilish kerak. Oddiy uyda boqilayotgan it orqali ham aziyat chekayotgan, ming afsuski har yili O'zbekiston sharoitida 4-5 ta holatda quturish qayd etiladi va hammasi 100% o'lim bilan yakunlanadi. Demak, bular aksariyatini, hammasini surishtirganimizda 1 yil, 2 yil hatto oldin it tishlagan, murojaat qilmagan, u virus sekin-sekin avj olib bosh miyaga yetib borgandan keyin klinik belgilar namoyon bo'la boshlagan. Demak, biz qanchalik hushyor bo'lsak, shunchalik ko'proq naf ko'ramiz. Ko'p hollarda insonlarda shuni kuzatishimiz mumkin. Yelvizakda qolib ketdim shekilli, biroz shamollabman yoki sovuq suv ichib qo'ygandim, tomog'im biroz og'riyapti deyishadi-ku, lekin kasallik zo'rayib borgani sari klinik o'sha tahlillarga, laboratoriya tahlillariga murojaat qilishadi va tahlillardan ko'rinib turadiki, ularda kuchli virusli infeksiya kechayotgan bo'ladi. O'zi umuman virusli infeksiyalarning zo'rayib, kuchayib borishi va keng tarqalishiga nima zamin yaratib bermoqda? Nima uchun ular kuchayib ketyapti? Birinchidan, hozir tibbiyot tizimi imkon qadar profilaktik tadbirlarni ko'proq amalga oshirish orqali tibbiyotni yelkasiga tushadigan yukni kamaytirishga harakat qilyapti. Dedik, mana hozirgina OITS markazida ishlaydigan shifokorimizni ta'kidlab o'tgan joylariga yana bir ozgina aniqlik kiritib ketish kerak. Gemokontakt, ya'ni qon orqali yuqadigan kasalliklar, teri va shilliq qavatni jarohatlanishi bilan kechadigan har qanaqa jarayon, qadaluvchi, sanchiluvchi, kesuvchi jarayonlarning barchasi kasallik yuqishiga sabab bo'lishi mumkin. Mana aytaylik, virusli gepatitni B, C, delta turlari. O'sha kasallikka chalinganlar sirroz kasalligi yoki bo'lmasa jigar saratoni bilan hayotdan ko'z yumgan. Mana hozir O'zbekistonda 22-23 yildan beri virusli gepatitni B turiga qarshi emlash tatbiq etilgan. Hozir o'sha emlanganlarning orasida bitta ham virusli gepatit B kasalligi yo'q. Demak, biz endi o'sib kelayotgan 23 yoshgacha bo'lgan emlangan aholi qatlamini ichida kelgusida ham sirroz yoki bo'lmasa jigar rakini kuzatmaymiz. Demak, hozir mana gepatit C kasalligiga qarshi davo chorasi topilgan. Mana yuqumli kasalliklar sohasi bo'yicha mutaxassislarimiz aldagani qo'ymaydi. Hozir safazbuvir hamda daktalasvir degan ikkita preparat bilan virusli gepatit C kasallikka chalingan odamni to'liq davolab yuborish mumkin. Buning uchun alohida sxema bor. Hozir O'zbekistonda har yili 500 ming aholini biz gepatit B, C ga skrining tekshiruvidan o'tkazyapmiz. Asosiy maqsad aholini ichidan o'sha kasallikni yuqtirib olganlarni aniqlab olish va keyin ularni davolab 2030 yilga borib O'zbekiston sharoitida gepatit C kasalligini eliminatsiya qilish, ya'ni butunlay tugatish maqsad qilib olingan. Yuqumli kasalliklarni ko'rinmas tahdidga qiyoslashadi. U hech qachon sizga bildirib eshik qoqib kelmaydi. Shunday ekan, o'zingizni va atrofingizni pokiza tuting va tibbiyot xodimlarining maslahatlariga o'z vaqtida amal qiling. Bugun studiyamizga kelgan barcha mutaxassislarga katta rahmat aytamiz. Qadrli yurtdoshlar, salomatlikka e'tiborli bo'ling. Yana ko'rishguncha, omon bo'ling. Omon bo'ling.